Keyingi safar men o'zim olib kelib qo'yaman sizni. Voy, qo'lingizni qisib oldingiz. Ha, o'tiramen. Man barmoqlarim hech narsani sezmaydi. Albatta. Kirib turing. Mayli, man ketdim. Yur. Mo'min aka, bu mani o'rtog'im Jasmin. Qalaysiz? Rostdan barmoqlar hech narsani sezmayaptimi? Ko'rsatib bering yana bitta. Vau, lekin zo'r ekan. Shunaqa, mayli, biz ketdik. Mo'min aka, bu akam bo'ladilar. Qani kuyov, bir ko'raylik. Zo'r, a? Ha, zo'r, zo'r yigit ekan lekin bor. Mo'min aka, odamlar man yerga demoqchi bo'lgan yigitimni qo'llari temirdan. Ko'rsatib bering. Mana qaranglar. Man ismim Ягода малинку.